Haq beryapti, o. Birovni puliga yeyish mazada, tez hazm bo'ladi. A, tez tez bo'l, doktor bobom manga och qolmang dedi. Tez tez bo'l. Voy. Ha, Bobur, qayerga? Bo'ldi, qornim to'ydi. Капельница olishim kerak. Bo'pti, o'zimiz bilyard o'ynaymiz unda. Давай. Bilyard bormi? Ha? Ay, sizlar yana tashashib o'ynaysizlarda, ha? A, Sulton choyxona o'zida bor, tekinu. Tekinmi? Ha? Ber, man o'ynay, yo, tekin bo'lsa man o'zim o'ynayman. Zo'r choyxona ekan, gap yo'q. Boburjon do'stim, biz seni aldagandik. Sardor haq beradi deb aytmaganimizda kelmasding. Shuning uchun endi счёт ga tashlashamiz. To'rtlik qilyapsanlarmi senlar? 4 kishi bo'lib? Man aytib kasal bo'lib yotibman. Kasalni ustidan kulgani uyalmadilaringmi? Qanaqa kasalsan o'zi? Птичья gripp. Gripp. Yomon bo'lyapti. Man bo'ynim mana shu tularimgacha og'riyapti. Ha, man qanday счёт to'layman unda holatimda?